direktimdagi SMS-larni boya istoriyamga qo'ygandim-ku, bu mavzuda gaplashib qolamayman, menga lichniy savollar bermanglar deb. Agar bu mavzuda gaplashishni xohlasam, ya'ni o'zim shaxsiy hayotim nimadir, mavzum gaplashishim kelgan mavzularda gaplashaman. Etaman. Xohlamasam, qancha savol kelsa ham javob bermayman. Mana mamnaqa anna hali ham bordi. Mashinaqa SMS-lar ham keladi-da menga, men sizlarga o'z qoldiraman. Har xil odamlar bordi, короче. Bilinglar shuni, javob berish xohlamadimmi? Bu men shaxsiy hayotim, deyman, men javob bermayman. Hammaga tegishli emas, mana mashinaqa yetib bormasdan, yana dalshi-dalshi etib turaman, yana shunaqa gapdi. Iltimos. İçi mashinaqa ba'zi bir odamlar ichida kir to'lib ketgan bo'lsa, boshqa joyga sochinglar. Men bu bilan nimani aytmoqchiman? Masalan, kimnidir gapirish yoki nimadir emas, odamlar hammaning o'zini lichniy hayoti bor, to'g'rimi? Hamma o'zini lichniy hayotida yashaydi. Kimdir kimnidir hayotida yashamaydi yoki men kimnidir hayotini afsusda chiqmayapman. Savollar bermayman. Так что o'ylaylar. Значит, xohlamayapti. Hech qaysi kerksiz mavzudir, shu mavzuda gaplashmayapti. Keyin ba'zi bir youtuberlarga tegishlidi bu. Shu youtuberlarda ham birikta profil chiqibdi, shunaqa ko'rdim men videosini, o'shalarga ham tegishli. Ajrashgan aktrisalar qatorida deb qo'ygan, birinchi turmushi o'xshamagan aktrisa. Nima, men ajrashganim qo'lingizda hujjati bormi? Men ajrashgan qatlingizga qarab falochos. Kim aytdi shu gapni? Bundan keyingi storiyada shuni shularga atalib qo'ygan gapim bordi, diqqat bilan eshitinglar. O'shunaqa bilib bilmay chiqaradiganlar axvat yig'aman, prosmotr yig'aman deb men ishlaydimi azgina. Xafa bo'lmanglar, aynan o'shunaqa profil bu hammaga tegishli emas, lekin top olsam yomon qilaman. Ishonaveringlar, ana o'cha kishi borganingizga afsuslantirib yuboraman. O'shunaqa profil egalarini top olsam, bu spetsialni o'shalarga tegishli gap, xohlaganingizda tushunib olinglar. Xohlasangiz kibr deysizlar, boshqami, Allohga shukr kibr, bunaqa narsalardan yiroqdaman, lekin top olsam pushaymon bo'lib ketasizlar, ishoninglar. Qiymashi chiqargan narsalarga so'ramasdan, это во-первых. Ikkinchidan, ikkinchi mavzu haqida to'xtalamiz. O'sha youtuberlar qatti va shunaqa temalar qo'ygan, shu anu o'ziga qaratib olish uchun de auditoriyani. Bu kasallik prosta. Sizlarga kimdir men sudda ajrashdi dedimi yoki nimadir dedimi, siz oilangizda gap yo'qmi? Birov hayotni absurdas qilsa, sizlarga вообще nima haqqingiz bor? Hammaning o'zini hayoti bor. Iymon chiqib olib, men bitta hech qanaqa sizlarga ma'lumot berganim yo'q shekilli. Yoki bu mani faqat shaxsiy hayotim deyapman. Nimadir bo'lsa, tak-tak hamma eshitish kerak bo'lsa eshitiladi, lekin mani shaxsiy hayotim вообще absurdas qilishga haqqi yo'q-da u profillarni, youtuberlarni ham. Yutolka mani, любойni, antiki boshqa aktrisalarni ham qo'ygan. Siz o'shunaqa profildagi adminlar nima haqqingiz bor? Kirib olib, kimdir hayotini o'zingizlarning prosmotringlar uchun, axvatingiz uchun kirib, montaj qilishga nimadir qilishga. Ertaga bir deganda top olishimiz ham bilasizlar, top olsa nima bo'lishini ham bilasizlar, to'g'rimi? Ertaga ko'zingiz mashtaqani nito kommentga kirib aqllilik qiladiganlar ham diqqatingizga, ko'zingizlarni yoshini oqizib turasizlar. Ko'zingizlar yoshini oqizib turasizlar-da, men unaqa demoqchi emasdim, men noto'g'ri tushunibdilar, men mamamamanuda etuvdim deb. Kerakmi shu narsa? O'zingizlar hayotingizda jim yashuringlar i vse. Birov hayoti bilan, kimdir shaxsiy hayoti bilan вообще ishingiz bo'lmasin. Kim ajrashadi, kim ajrashmaydi, kim yashaydi, kim orasida qanaqa gap bor, ili prosta urushib qolganmi, kim hech kimning shaxsiy hayotini hech kim bilmaydi. Shaxsan men boyagi yozgan qizga mana sizlarga qo'ydim-ku. O'sha qizga o'xshab yozadiganlar diqqatingizga-da, men dojim emasman, o'zimni hayotimni chiqib aytishga, absurdat qilib, vaqtda tema qilishga. Men prosta hozir o'shunaqa adminlar diqqatiga bu istoriyamni qoldiraman i vse. Так что hammaning o'zini lichniy hayoti bor. Sizlarga maslahatim, ijodini sevib kuzatinglar kimnidir. Kimnidir o'zini yaxshi ko'rib kuzatishingiz mumkin. Shaxsiy hayot haqida bitta aytadi, ikkita aytadi, uchta aytadi, savol bermanglar i vse. Bu hammaga ham tegishli gap emas. Aynan gap egasini topadi. Mana shunaqa ba'zi birlarga tegishli gap, hammaga ham tegishli emas. Так что iltimos,
boshqa ogohlantirmayman. O'sha YouTube-chilarni ham, mana Instagram profilida ham, mana shunaqa bo'lar bo'lmas video qo'yotganlarni ham tushuntira oldim degan umiddaman. Aqli bor odamga menimcha tepdi уже, tushunib oldi. Так что ichki nervga tegib qo'ymanglar, ichki nerv chekishmanglar и bu mavzu всё yopildi. Hech boshqa вообще bu savolni imkon qadar eshitmasam xursand bo'lardim. И мен Худога шукр. Яхшиман, бахтлиман, алхамдулилла. Ҳаммаси зор, соғмиз, торт мучамиз соғ, Худога шукр. Всё. Маҳоман ба, ану нормально хурса яшаўман, бўлди деб бунақа темаларни йиғиш керак. И биласан бир хил қизларнинг гапига жавоб бермоқчиман. Молодец, Маржона. Ишарсан билинтирмайсиз, кучлисиз, деди. Gap kuchlilik da emas. Bitta narsani bilaylik, ani kimgadir qanaqadir tuyulishi mumkin, voy deyishi mumkin, kimadir ensas qotishi mumkin. Menga вообще farqi yo'q, to'g'risini aytganda, ensas qotadiganlarga ham o'sha gap. Men prosta nimaga shunaqa alhamdulillah deyman, tushundingizmi? Allohga zikr qilishni bilish kerak. Men ani din vakili emasman, dinni qilib gapirmoqchi emasman. Prosta Xudoga shukr qilishi bilaman. Xudoga shukr qilinglar, всё. Hamma narsaga Alloh odil hakamda. Hamma narsani ko'rib turuvchi Alloh bor. Hech nima bu hayotda shunday qolmaydi. Qilma toparsan deydi, birovga qilma. O'zing shukunga tushganingni bilmay qolasan deydi. O'shaning uchun birov dilni ortmaylar bo'ldi. Allohga shukr qilinglar, men zo'r bo'lib ketaman. Allohga behisob shukr deyman. Kim bu hayotda dardsiz edinglar? Kim g'amsiz, kim dardsiz? Men Xudoyimga behisob shukr, faqat shukr qilaman bo'ldi. Har bitta narsaga, har bitta kunimga alhamdulillah yashashim kerak ekan, period bo'lish kerak ekan, sinov berish kerak ekan, hamma bandalari qatorida bizaga ham sinov beradi, bizaga hamma inson bir xil. Xudoga shukr, bo'ldi, tamam, Allohga shukr desam. Gapirib bersam, kitob yozsa bo'ladigan hayot ko'rgan bo'lishim mumkin, masalan. Misol qilib aytaman. Просто Аллоҳга шукр, алҳамдулиллаҳ дейман бу. И битта нарсани айтаман. Аллоҳга таваккал қилдим. Ўзи раво кўрганини беради. Аллоҳ ўзи раво кўрганини беради. И кимга нимаки қилган бўлса, инсонлар ўзига яраша жавоб олади. Так что менда ҳаммаси яхши, Худога шукр. Хулас шунақа, кўп гапирвордим менимча. Нима шукр қиламан? Бирдан кам жойиз йўқ. Кўрмассиз. Karmassiz. Alhamdulillah deng. Uni ularni ham Alloh yaratgan, lekin bizdan ko'proq shukr qiladi-da. Farzandimiz bor, Xudoga shukr. Men bolam bitta quchoqlab bor-ku, ayya desa bo'ldi. Dunyoni shundoq, dunyoga qo'l siltab boraman, ishoning. Farzandi baxti. Allohdan so'rayman, hammaga farzand bersin. Onalikni hamma his qilsin. Ota-ona bo'lish hammaga nasib qilsin. Yillar tirnoqqa zorlar bor-da, lekin farzand ne'matini qadriga yetmaydiganlar bor-da. Hamma Xudoga shukr qilib, ana Allohdan hammaga ofiyat so'rab, insof so'rashini, ana insof berishini so'rursanglar zo'r bo'lib ketadi. Так что Xudoga shukr. Shukr qilinglar, zo'r bo'ladi. Xullas, mana shunaqa nagli-nagli gapirganim uchun mo'jiz bir xillada kimgadir qo'pol zahar ko'rinarman. Bir xilda auditoriyam aytadi-yu, lekin unaqa emas. Prosta jahlim chiqib ketgan payt tikka nagli gapiraman-da. Auditoriyam bilasizlar, sizlarni qanaqa yaxshi ko'raman, to'g'rimi? Так что o'zingizni asranglar. Hammasi zo'r bo'ladi. И hammasi cho'tki, Xudoga shukr.